Assalomu alaykum azizlarimiz, muxlislarimiz. Mana quyonchamiz, shirin milashga quyonchamiz, qaranglar, Qashqadaryoga ketyapti. Qashqadaryoga mana pochtamizni sovg'atimiz, yemirimizni sovg'atimiz, hozir bundan buyoniga har xil temalarda gaplashamiz. Asosan kredit masalasida. Kredit yaxshimi, yomonmi? O'sha temada darslik o'tamiz. Bugungi pochtamni Qashqadaryoga chiqarib oling. Men sizlar bilan ertaga chiroyli videorolik qilamiz. Kredit masalasida keyin foyda. Quyonlardan qancha foyda daromad olsa bo'ladi, bir yilda necha marta tug'adi. Qanchada tez daromadga kirish sirlarini aytib o'taman. Kreditga alohida masala ertangi temamiz kredit masalasida bo'ladi. Hammanglarga rahmat. Obuna bo'lib qo'yinglar, yaqin tanishlaringizga tarqatib qo'yinglar. Sizlarni birinchi daromadinglar qancha bo'lgan? O'shani kommentariyaga yozib qo'yinglar. Meni daromadim birinchi quyonlardan olgan pulim 2021-yil 900 ming so'm bo'lgan. Sizlarniki qancha bo'lgan? Tez yozib qo'yinglar.